Akalar, срочно bitta layk bosmasanglar bo'lmaydi. Sababi o'sha va'da qilingan 30 dona таблеткamizni mutlaqo tekinga beramiz. Sharti o'sha 4 dona videoga layk bosgan bo'lishlari shart va o'rtog'inglarga xohlaganinglarcha yuborib qo'ysanglar bo'ldi. Akalar, biza массажник larni olib kelib qo'yganmiz. Narxini 195 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Yonlari кожаный bo'ladi. Mazza qilib ishlatadigan joyi. Akalar, kelib narxlarni Toshkent narxida qilib qo'yganmiz. Ko'rasizlar, o'sha Prestige чехол ko'pchilikka yoqadigan чехол 70-80 dollar sotiladi. Даже Toshkentda shunaqa narx sotiladi. Jizzaxda 50 dollar qilib qo'yganmiz. Akalar, bundan tashqari shu ko'rib turgan чехол larning narxini 40 dollardan qilib qo'yganmiz. Bular скидка da bular. Xo'p, akalar, ko'rasizlar, чехол larimiz narxlarini ham 300 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Akalar, срочный kelib bosib oladigan joy. Bu videoni o'rtog'ingizga yuboring, layk bosib qo'ying. Xo'p, ballarimizni ham narxini 95 ming so'mdan qilib qo'ydik. Xo'p, manzilimiz o'sha Татарский choyxonani yonida, mikrorayon 9 этажка ni to'g'rida joylashgan. Ko'rasizlar. Akalar, ko'pchilikka qiziq bo'lgan под nomerimiz keldi. Klipsali под nomer bo'ladi. Buni zaruriyat hollarda klipsani ko'tarib turing, yechib olib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Juda baquvvat. Narxini 30 ming so'm qilib qo'ydik komplektini.